Tilla brilliant olganimda ham bunchalik xursand bo'lmaganman, qizlar. NLdan заказ larim keldi. Hozir Drain Effectdan 10 ta коробка доставка qildirdim, qizlar. Har kuni ichadigan, mana shu отёк larni zo'r ketkazib beradigan Drain Effect ozishga yordam beradi. И плюс mana shu kokteyl bilan birgalikda 20 kunni ichida bemalol 7-8 kilo ozsanglar bo'ladi. O'zim necha yildan beri ichaman, qizlar. Ozish uchun eng bezarar, eng zo'r, оригинальный, Rossiyaning eng zo'r brendi NL bo'ladi. И mana shunaqa chiroyli shakar qo'shib beribdilar menga. Rosa xursand bo'ldim. Ishingizga Alloh baraka bersin. Rahmat kattakon. Mana shu partiyasi, qizlar, Drain Effect tugab qoluvdi-da. Dilfuza topib berdilar menga. Yangi partiyasi ham bor, lekin mana shu partiyasini вкус i menga yoqqani uchun mana shundan topib berdilar. Video tagida ссылка qoldiraman. Telegram kanallariga qo'shilib olinglar, заказ beringlar. Ozish uchun eng zo'ri, qizlar. O'zim ham tug'ruqdan keyin mana shu kokteyl bilan Drainni ichib, так 15 kunda 7 kilo ozganman. Sizlarga ham tavsiya beraman.